Ma'lum ki, yangi O'zbekiston taraqqiyoti har bir sohada innovatsiyalarning ustuvor bo'lishini taqozo etmoqda. Zero bugungi kunga kelib, tezkorlik, shaffoflik va yangicha yondashuvlar zamon talabiga aylanib ulgurdi. Xususan, mamlakatimizda oliy ta'lim boshqaruv tizimini raqamlashtirish borasidagi islohot bu boradagi o'ziga xos qadam bo'ldi. Axborot tizimini joriy etish orqali oliy ta'lim muassasalarining o'quv, ilmiy, moliyaviy va boshqaruv jarayonlariga tegishli 35 dan ortiq turli hisobot va ma'lumotnomalarni elektron tarzda shakllantirish yo'lga qo'yildi. Shuningdek, talabalarning guruh jurnallari, o'zlashtirish qaydnomalari, reyting daftarchalari, dars jadvallari kabi bir qator qog'oz ko'rinishida yuritilgan ma'lumotlar to'liq raqamlashtirildi. Vazirlik tomonidan oliy ta'lim jarayonlarini boshqarish, demak, HEMIS axborot tizimi ishlab chiqilgan. Ushbu axborot tizimi asosan 4 ta moduldan iborat. O'quv jarayoni, ilmiy jarayon, moliyaviy va ma'muriy jarayon. Mana shu 4 ta jarayon raqamlashtirishda eng asosiy omillardan biri hisoblanadi. Agar moliyaviy jarayonlarni raqamlashtirishda aytadigan bo'lsak, joriy yildan boshlab, demak, oliy ta'lim muassasalarida to'lov kontrakt shartnomalari onlayn ko'rinishda taqdim etilmoqda. Bu nafaqat abituriyent va tavsiya etilgan talaba uchun va o'qiyotgan talabalar uchun juda ham qulaylik berdi. Oxirgi 2 yil buyog'iga qaraydigan bo'lsak, talaba oliy ta'lim muassasasi juda katta navbatlar bo'lardi. Ya'ni marketing bo'limida shartnoma berish uchun juda katta navbatlar bo'lar edi. U yerda qandaydir ma'muriy to'siqlar bo'lar edi. Mana hozir onlayn ko'rinishda bo'lyapti, ya'ni talaba demak arizani onlayn ko'rinishda taqdim etadi hamda oliy ta'lim muassasasining mas'ul xodimlari tomonidan shartnoma elektron ko'rinishda taqdim etadi. Elektron ko'rinish bizga nima berdi? Ikkinchi bosqichda biz billing tizimimizni to'lov tizimlari bilan integratsiya qildik. Hozirgi kunda ana aloqa banking Zumrad to'lov tizimiga integratsiya qildik. Talaba agar demak shartnoma to'lovini to'lamoqchi bo'lsa, xuddi kommunal to'lov tizimi singari talaba o'zini demak shaxsiy identifikatsiya raqamini kiritganda uni barcha ma'lumotlari avtomatik ravishda shakllanadi. Shundan so'ng to'lovni amalga oshiradi. To'g'ridan to'g'ri demak billing tizimida hisob-kitoblari amalga oshiriladi. Keyingi bosqichda boshqa to'lov tizimlariga ham hozirgi kunda integratsiya qilish ishlarini amalga oshirmoqdamiz. Bundan tashqari vazirlik va oliy ta'lim muassasalari o'rtasida ma'lumotlar almashinadi. Oldinlari demak qog'oz ko'rinishda almashilgan. Hozirgi kunda shu oliy ta'lim jarayonini boshqarish HEMIS axborot tizimi joriy etilgandan so'ng 35 ga yaqin demak hisobotlar elektron ko'rinishda demak olinmoqda. Ya'ni masalan talaba to'g'risida ma'lumot, talabani tumani, viloyati, talabani yo'nalishlari haqida to'liq ma'lumotga ega bo'ldi. Bu juda ham katta imkoniyat yaratib berdi. Ya'ni mana masalan vazirlik va idoralar bilan ham integratsiya qilinmoqda. Vazirlik idoralari ham davlatga buyurtma beradi. Masalan, mana Navoiy viloyatining Tomut tumanida maktabgacha ta'lim yo'nalishida nechta talaba bitirmoqda. O'zi nechta bo'sh o'rni bor. Bu bo'yicha oldin har bir vazirlik idora o'rganganda bizga alohida xat bilan yuborar edi. Va yana biz ularga rasmiy demak xat bilan murojaat qilar edik. Endi bu faqat onlayn ko'rinishda bo'lyapti. Ya'ni mana shu joriy o'quv yilida nechta demak talaba bitiradi, qaysi yo'nalishda bitiradi, barchasini demak nazorat qilish imkoniyati yaratildi. Bundan tashqari bitiruvchilarni ish bilan ta'minlanganlik holatini ham monitoring qilish imkoniyati yaratildi. Biz demak yagona milliy mehnat tizimi bilan integratsiya qildik. Bunda bitiruvchi hozirgi kunda qayerda ishlayotganligi to'g'ridan to'g'ri demak tizimda ko'rish imkoniyati yaratildi. Oxirgi 2-3 yilga qaraydigan bo'lsak, oliy ta'lim muassasasi agar ishga kirgan bo'lsa 3 tomonlama shartnomani taqdim etish bo'lar edi. Bu hozir demak elektron ko'rinishda amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda oliy ta'lim muassasalarining boshqaruv tizimida raqamlashtirish tizimi o'tilgan. Bunda HEMIS tizimidan foydalanib kelinmoqda. Toshkent davlat texnik universiteti misolida aytayotgan bo'lsak, bu bizga nimani beradi? Bu bizda oliy ta'lim muassasalarida raqamlashtirish boshqarish tizimini to'liq 100% raqamlashtirish tizimiga o'tilganda talabalarga ham, professor o'qituvchilarga ham bir qancha qulayliklar beradi. Masalan, talabalarda olayotgan bo'lsak, hozirgi kunda dars jadvallari, o'quv grafiklar, fanlar tanlovlari, fanlar ro'yxatlari, reyting daftarchalari, fanlar bo'yicha umumiy kontentlari, ya'ni o'sha yerda fan resurslarini ham bemalol o'zlarining shaxsiy profillari kirgan holatda ularni kuzatib borishlari mumkin. Oldinlari oddiy dars jadvalini bilish uchun yoki fanda qaysi baho olganini bilish uchun
dekanatga borish to'g'ri keladi. Hozirgi kunda o'zida bemalol narsa kuzatib borish mumkin. Ya'ni qulaylik taraflaridan talaba tomonidan o'qish joyida ma'lumotnoma ko'p joyda so'ralib qoladi, ish joyiga kiritganda unda ham Hemis tizimi orqali ham o'qiyotganlik to'g'risida ma'lumotlar bemalol olish mumkin. Endi professor o'qituvchilarda ham birmuncha qulayliklar yaratilgan. Masalan, professor o'qituvchilar o'zini ilmiy faoliyatlari bo'yicha olingan natijalarni to'g'ridan-to'g'ri Hemis platformasi orqali kiritishlari to'g'ri mumkin. Bunda nimani beradi? Bunda o'sha talaba o'qituvchini tanlayotgan vaqtda o'qituvchining yutuqlarini ko'rish mumkin. Ya'ni u yerda o'qituvchi reytingini ko'rish mumkin. Bu misolda biz universitet bo'yicha har yili hisobot topshirganda professor o'qituvchilarimizning yillik ko'rsatkichlari, ya'ni ilmiy darajali yoki ilmiy faoliyati bo'yicha yillik koeffitsiyentlar olayotganda, bunda o'sha professor o'qituvchilarning to'g'ridan-to'g'ri Hemis axborotlash tizimi orqali ularning reyting ko'rsatkichlari, o'z navbatda kadrlar o'rtasida reyting ko'rsatkichi va hamda fakultetlarda eng yuqori ko'rsatkichga ega bo'lgan kadrlar yoki fakultetlar misol deb kuzatib borishimiz mumkin. Ayni vaqtda o'quvchi va talabalar hamda o'qituvchilar to'g'risidagi ma'lumotlar bazalari elektron hukumat tizimiga integratsiya qilingan bo'lib, mazkur ma'lumotnomalardan 10 dan ortiq vazirlik va idoralar foydalanib kelmoqda. Talabalikka tavsiya etilgan abituriyentlar va barcha bosqich talabalari uchun to'lov shartnomalarini elektron ko'rinishda, ortiqcha ovoragarchiliklarsiz onlayn olishga mo'ljallangan kontrakt.edu.uz platformasi ishlab chiqildi va ishga tushirildi. Bundan tashqari, oliy ta'lim muassasalarini bitiruvchilarining diplom ma'lumotlar bazasi shakllandi. Undan oshiq vazirlik va idoralarning axborot tizimiga integratsiya bo'ldi. Bu tizim nima beradi? Masalan, birorta xodim vazirlik va idoraga ishga kirayotganda, mana Argos tizimidan, demak, Davlat xizmatlarini rivojlantirish agentligining Argos UZ tizimidan ro'yxatdan o'tadi. Ro'yxatdan o'tganda diplom ma'lumotlarini yuklash shart emas. Avtomatik ravishda, demak, diplom ma'lumotlar bazasidan bitiruvchini qaysi oliy ta'lim muassasasi tugatgani to'g'risida ma'lumotlar avtomatik ravishda shakllanadi. Bu ham demak juda katta demak shaffoflik, byurokratiyani oldini oladi. Qog'ozni ko'rib yoki skaner holat top kelardi yoki oliy ta'lim muassasasidan nusxasini olib ish joyiga berar edi. Bu hozir faqatgina elektron ko'rinishda bo'lmoqda. Bu ham juda katta imkoniyat. Bundan tashqari iqtidorli talabalarni nomdor va davlat stipendiyalariga ariza topshirish jarayonlari shunda tartibda bo'lar ediki, dastlab oliy ta'lim muassasasida bo'lar edi. Har bir talaba yoki doktorant barcha, demak, o'zini yutuqlarini alohida papkada qilib, demak, oliy ta'lim muassasasiga taqdim etardi. Undan keyin viloyat, respublika bosqichi bo'lib, o'sha papkalar qog'oz ko'rinishda vazirlikka taqdim etilardi. Bu ham hozir elektron ko'rinish taqdim etildi. Nomdor va davlat stipendiyaga topshiradigan talabalar, demak, elektron ko'rinishda barcha yutuqlari, ilmiy yutuqlari, maqolalari, o'zini, demak, konferensiyadagi tegishli tezislarini elektron ko'rinishda taqdim etadi va boshqa tegishli yutuqlarini tizimga kiritish orqali tizimdagi barcha ma'lumotlar tegishligi bo'yicha oliy ta'lim muassasasi tomonidan ko'riladi hamda vazirlikdagi tegishli ekspertlar tomonidan ko'rib chiqiladi. Fuqarolar oliy, o'rta maxsus va professional ta'lim olganlik to'g'risidagi diplom ma'lumotnomalarini o'zida jamlagan diplom.edu.uz axborot tizimi ishlab chiqilgan hamda ishga tushirilgan. Mazkur axborot tizimida fuqarolarga o'zlari tomonidan diplom ma'lumotnomalarini kiritish orqali ularning diplom ma'lumotnomalarini raqamlashtirish imkoniyati ham yaratildi. Endi axborotlashtirish tizimida raqamlashtirilganda ba'zi bir o'qituvchilarda oraliq joriy baholashlari yoki fanlardan topshiriq berilishlarida raqamlashtirilgan holatda bemalol uyda yoki o'sha auditoriyada o'tirgan holatda talabalarga onlayn tarzda berish mumkin va hamda talaba bu tarafdan qachon oraliq nazorat yoki joriy baholash yoki qachon o'sha fanni topshiriqlarni bajarishini oldindan bilib boradi va vaqti, muddatlari aniq ko'rsatilgan bo'ladi. Masalan, har kunlik joriy baholashda professor o'qituvchi tomonidan oldin bilsangiz, qog'ozda yoki daftarda baholash olardi, undan keyin 1-2 kun vaqt ichida uni tekshiradi, bu vaqt ketardi. Hozir vaqti iqtisod qilgan holatda Hemis tizimi orqali ular topshiriq beriladi, test ko'rinishida berishi mumkin yoki bilet ko'rinishida berilishi mumkin. Shu orqali talabalar o'zini bilimini natijasini olish maqsadida Hemis tizimida o'zining profillari orqali kirgan holatda o'sha belgilangan muddat tomonidan topshirilganda avtomatik holatda ularning baholari ko'rsatib beriladi va bunda bir qancha talabalar tomonidan ham va professor o'qituvchilar tomonidan ham ancha qulaylik yaratilgan. Hamda bu shaffoflikni olish maqsadida ham, ya'ni talaba va o'qituvchilar o'rtasidagi munosabatni yaxshilash va to'g'ridan-to'g'ri kuzatib borish natijasini beradi. Bundan tashqari hozirgi xabaringiz bor, oliy ta'lim muassasalarida kredit mod tizimida o'qish jarayoni boshlangan. Bunda ham
Xemis tizimi, yani axborotlashtirish tizimi ancha qulay yaratiladi. Chunki talaba o'qish traktorasini yaratish kerak. Bunda o'sha raqamlashtirish ancha qulay vazifa bajaradi. Talaba o'qishda kelishdan oldin qaysi fanlarni o'zi tanlay olishi mumkin yoki majburiy tanlov fanlarni bilishi mumkin. O'sha fanlardan qancha yuklama, qancha amaliyot, laboratoriya mustaqil soatlarini bila olishi mumkin. Shularni ham bemalol kuzatib borish mumkin. Xemis tizimida qulaylik taraflari yana bundan tashqari bizda hozir bilasiz, kutubxonalarni ham platformalarga kiritish holati kiritilgan hamda bemalol talaba o'zining profil orqali kirgan holatda o'sha foydalangan adabiyotlar bo'yicha umumiy kutubxonamizning bazasida to'g'ri qabul qilinadi va elektron shaklda kutubxonalarning kitoblarini bemalol olib foydalanib yuklay olishlari mumkin. Bundan tashqari har bir fan o'qituvchisi tomonidan masofaviy ta'lim sifatida olayotgan bo'lsak, o'sha fanlardan belgilangan kontentlari, ya'ni o'sha ma'ruza mashg'uloti, amaliy mashg'uloti yoki laboratoriya mashg'ulotlari, kurs uchun uslubiy ko'rsatmalarni kiritilgan holat bo'ladi. Unda bemalol talaba tomonidan hech qanaqa muammosiz yuklab oladi hamda u yerda o'zi mustaqil tarzda o'rganadi. Qanaqadir savollar yoki bo'lsa, o'sha dars mobaynida o'sha professor o'qituvchilarga tushunmagan savollarni bergan holatda o'ziga qiziqtirgan savollariga to'liq ma'lumotlar javoblar oladi. Shuningdek, oliy ta'lim tizimini raqamlashtirishga qaratilgan bir nechta axborot tizimlari, jumladan talabalar va doktorantlar uchun davlat stipendiyalariga onlayn ariza yuborish, oliy ta'lim muassasalarida respublika fan olimpiadalarini o'tkazish uchun hamda oliy ta'lim muassasalarining yagona elektron kutubxona axborot tizimlari ishlab chiqarildi va amaliyotga joriy qilindi. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Genomika va Bioinformatika Markazi. Bu dargoh mamlakat taraqqiyotiga o'ziga xos yangiliklar va ixtirolarni muntazam taqdim etib kelishi bilan ham ahamiyatli hisoblanadi. O'simliklar olami, ularni o'rganish, tadqiq etish, yangi navlar yaratish, xususiyatlarini o'rganish va yana shu kabi izlanishlar bu markaz olimlarining kun tartibidagi asosiy masalalardan hisoblanadi. Markazda bizning markazlarga asoslangan seleksiya laboratoriyamiz G'o'zada tola sifati kasalliklarga chidamli serhosil bo'lgan yuqori navlarni DNK markerlari yordamida yaratish bilan shug'ullanadi. O'zi DNK marker nima? DNK marker bu bilamiz g'o'zada qishloq xo'jalik ekinlarida ahamiyatli belgilar mavjud. Xususan g'o'zada oladigan bo'lsak, tola sifat belgilari, tolaning uzunligi, pishiqligi, tolaning cho'ziluvchanligi, tolaning ingichkaligi yoki hosildorligi, tolaning chiqimi yoki deylik u yoki bu tabiatning noqulay injiqliklaridan sho'rlanish, qurg'oqchilikka chidamlilik bilan bog'liq bo'lgan irsiyatning kichkina bir molekulasini ushbu belgilar bilan genetik bog'langanligi aniqlangan irsiyatni bo'lagini biz DNK markerlari deb nomlanamiz. Bevosita o'sha DNK markerlarini qo'llash orqali biz shu qishloq xo'jalik ekinlarini, xususan mahalliy g'o'za navlarini ahamiyatli belgilarini qisqa seleksion muddatlarda, ya'ni kim 5-6 yil davomida takomillashtirib yangi nav yaratishimiz mumkin. Bu jarayonga biz markerlarga asoslangan seleksiya deb nomlanamiz. Bu o'rinda biz aytib o'tishimiz o'rinliki, ananaviy seleksiyada shu o'simliklarni yangi navlarini yaratish bu eng muvaffaqiyatli kam vaqt deganda 12 yil, 15 yildan ortiqroq vaqtni talab etadi. Lekin biz DNK markerlarga asoslangan seleksiya usulini qo'llagan holatda, ya'ni markerlarga asoslangan seleksiya dasturida yangi qishloq xo'jalik ekinlari navlarini yarataman desak, o'sha uzoq davom etuvchi seleksion jarayonni 2 barobarga qisqartirishga imkoniyat yaratib beradi. Shuning uchun markerlarga asoslangan seleksiya bu dunyo qishloq xo'jalik ekinlarini bugungi kundagi zamonaviy seleksiyasida keng qo'llaniladi. Endi umuman olganda bu markerlarga asoslangan seleksiyaga kelishni o'zi shunchaki DNK markerini o'rib qishloq xo'jalik seleksiyasiga qo'llab bo'lmaydi. Buning uchun buni zamirida kattagina tadqiqotlar yotadi va olingan natijalar O'zbekistonda g'o'zada markerlarga asoslangan seleksiya dasturini boshlashga zamin yaratdi. Shu markerlarga asoslangan seleksiyaga dastlabki ishni 2009-yilda boshlagan bo'lsak, biz laboratoriyada hamda issiqxona sharoitlaridan unumli foydalangan holatda oradan 4-5 yil o'tib 2013-yilda biz allaqachon tola sifat belgilari 3-chi tipga ko'tarilgan, tola sifati shu ananaviy mahalliy navlarga nisbatan deylik ancha yaxshilangan g'o'za genotiplarini olishga muvaffaq bo'ldik va deylik yaratgan liniyamizni nav darajasi takomillashtirgan holatda shu davlat nav sinash komissiyasiga shu yangi g'o'za navi sifatida topshirganmiz va oradan 3-4 yil davomida shu viloyatlardagi nav sinash shoxobchalarida sinovdan o'tib bugungi kunda o'sha g'o'zaning ravnaq 1, ravnaq 2, baraka, tafakkur kabi g'o'za navlarimiz respublikamizdagi shu fermerlar va klasterlardagi shu dehqon fermer xo'jaliklari tomonidan keng yetishtirilib paxtachilikka o'zining foydasini berib kelmoqda.
Alohida ta'kidlash lozimki, markaz olimlari tomonidan yaratilgan porloq g'o'za navlari qurg'oqchilikka, sho'rlanishga chidamli, hamda tola sifati, hosildorligi yuqori bo'lganligi sababli ham paxta yetishtiruvchi fermerlarda katta qiziqish uyg'otgan. Masalan, porloq to'r g'o'za navi Qashqadaryo viloyatida fermer xo'jaliklari va agroklasterlar tomonidan 25 000 gektar maydonda yetishtirilib, viloyat bo'yicha eng yuqori ko'rsatkichga, ya'ni gektaridan o'rtacha 50-55 sent energiyacha hosil olishga erishildi. Bugungi kunda shu genlarni piramidalash usuli bo'yicha biz mahalliy g'o'za navlarimizdan, deylik Anjon 35, Ambayut g'o'za navlarini tola uzunligi, tola pishiqligi va tolaning cho'ziluvchanligi, tolaning mayinligi kabi to'rtta belgilarini o'zida mujassam etgan bir nechta g'o'za liniyalaridagi, ya'ni kolleksiyada mavjud bu g'o'zalar shu bugungi kunda shu paxtachilikda fermerlar tomonidan yetishtirilmaydi, lekin ushbu g'o'za donor g'o'za liniyalarimizni qolgan belgilari nisbatan past ko'rsatkichga ega, lekin tola sifat belgilari ancha yuqori hisoblanadi. Aynan o'sha g'o'zalaridagi shu tolaning yuqori sifatga javob beruvchi kichik DNK bo'laklarini biz bevosita shu mahalliy g'o'za navlarimizdan, yuqorida aytganimdek Anjon 35, mahalliy Ambayut g'o'za navi bilan duragaylash orqali bitta g'o'za genotipiga, xususan Anjon 35 ga tolaning cho'ziluvchanligi, mayinligi, uzunligi kabi belgilarini 4-5 yil davomida ushbu g'o'zaga o'tkazish orqali biz bitta g'o'zada nafaqat tolaning uzunligi, balki deylik tolaning pishiqligi, mayinligi va tolaning cho'ziluvchanligi kabi belgilari yaxshilangan g'o'za navlarini yaratishga erishganmiz. Bugungi kunda shu markalarga asoslangan seleksiya laboratoriyasida o'sha qimmatli xo'jalik belgilariga genetik birikkan DNK markalaridan nafaqat tola sifat belgilari, balki g'o'zada wild kasalligi, so'lish kasalligi mavjud. Aynan ushbu wild kasalligi bilan genetik bog'langan DNK markerlardan foydalanib ham bizda ushbu yuqorida aytganimdek tola sifat belgilari markerlarga asoslangan seleksiya yo'li bilan takomillashtirilgan yangi g'o'za navlari Ravnaq va Ravnaq 2 kabi g'o'za navlarimiz wild bo'yicha chidamli g'o'za donor liniyalari bilan duragaylash orqali DNK markerlarga asoslangan seleksiya usulini qo'llab shu yaratilgan mas usuli bilan yaratilgan Ravnaq g'o'za navlarida nafaqat tola sifat belgilari, balki ularda navbatdagi qimmatli xo'jalik belgilaridan wild kasalligiga chidamlilik xususiyatlarini ham ushbu g'o'za navlariga o'tkazib, ularda yana qo'shimcha navbatdagi belgilarni ham takomillashtirish ishlari amalga oshirilyapti. Markaz olimlari tomonidan DNK markerlarga asoslangan seleksiya usulida yaratilgan tola sifati va hosildorligi yuqori bo'lgan Ravnaq 1 va Ravnaq 2 g'o'za navlari Sirdaryo va Surxondaryo viloyatlarida yetishtirilib, yuqori hosil olishga erishildi. Respublikamizning shimoliy hududi hisoblangan Qoraqalpog'iston Respublikasida yetishtirilganda esa gektaridan 40 sentnerdan yuqori hosil olindi. Aynan g'o'zada wild kasalligi bo'yicha tadqiqotlarimiz hozirgi kunda shu laboratoriya sharoitida olib boryapmiz. Yaratilgan g'o'za populyatsiyalaridan, ya'ni bekros duragaylardan urug'larni olganmiz va ularni deylik sun'iy yo'l bilan wild bilan zararlab, ularda deylik DNK markerlar yordamida qaysi o'simlik chidamli, qaysi o'simlik chidamsiz ekanligini oldindan polimeraza zanjirli reaksiyasi bilan tegishli marker bilan ko'rib, diagnostika qilib oldindan bashorat qilib olamiz va keyin aynan o'sha o'simlikni wild zamburug'i bilan Fusarium oxysporum va Zinfectum zamburug'i bilan zararlash orqali aynan bizni natijamizni ularning, ya'ni DNK markerlar natijasini g'o'zani o'zini kasallikka chidamli yoki chidamsiz ekanligi bilan bevosita deylik qiyosiy solishtirgan holatda oldindan biz DNK markerlari bilan chidamli o'simliklari aniqlab olishimiz mumkin. Va bu ish albatta deylik shu seleksionerlarga o'simliklarni oldindan shu ahamiyatli belgilarini mavjud ekanligini diagnostika qilish imkoniyatini beradi. An'anaviy seleksiyamizda esa biz o'simliklarni masalan tola sifati yuqori yoki deylik hosildorlik yoki wild kasalligiga chidamli o'simliklarni aniqlab ajratib olaman deydigan bo'lsak, aynan ularni dala sharoitida yoki laboratoriya sharoitida ushbu sharoitni yaratish orqali vegetatsiya davrini boshidan yoki tegishli davrgacha o'stirib, o'simliklarni kuzatib borish majbur bo'lamiz, lekin DNK markerlarni qo'llash orqali esa biz ularni deylik kichkina niholik davrida, unib chiqqan davrida yo'q, biz o'sha o'simliklarni wild kasalligiga chidamli yoki chidamsiz ekanligini xulosalab diagnostika qilib olishimiz mumkin.
Xulosa qiladigan bo'lsak, dunyo aholisi soni tobora ortib borishi, to'qimachilik sanoatida keng qo'llaniladigan tabiiy o'simlik tolalari, jumladan paxta tolasiga ham talab oshishiga olib kelmoqda. Paxta yetishtirishdan olinadigan global biznes daromadi yiliga 500 milliard AQSh dollarini tashkil etadi. Bu esa genomika va bioinformatika markazi olimlari tomonidan olib borilayotgan izlanishlar o'ta muhim hamda murakkab jarayonlarni o'z ichiga olishidan dalolat beradi.